aka qanday kelib oldilar? Keling, soatlar kelib. Aka qanday kelib oldilar? Bo'ldi, bo'l, gap yo'q. Ham shu. Ham bu qilaring. Hoppa. Rahmat. Oke, bitta rasm shuning olib o'tgan qadar bo'laman. Bo'lmaydi, gap noroq, yaxshi bilaman. Давай, ketdi bo'ldi. Kechki kim berdi? Aka qanday kelib oldingiz? Konsertda qolgan emas, konsertda bo'ldi. Absolutely. Oh, look, you're going to get a good hand to do it.